وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليمًا كثيرًا أما بعد الله سبحانه وتعالى insonlar va jinlarni sheriksiz yolg'iz o'zigagina ibodat qilishlik uchun yaratdi. Biz insonlarni yaratilishligimizdan asosiy maqsad Alloh taologa ibodat qilishlik. Shundan boshqa maqsad emas o'zi. Va ibodat qilishlik uchun biz oldingi darslardan beri takror va takror aytayapmiz. Sababi bu ma'lumot qalbimizda sobit o'rnashishlik uchun. Insonning qalbi Allohga ibodat qilmasdan turib, badan bilan, til bilan qilingan ibodatning foydasi bo'lmaydi. Hattoki bu odamlarni muomalalarida ham xuddi shunday, masalan bir kishi sizni yaxshi ko'rsa agar avval qalbi bilan yaxshi ko'rsa, keyin tili bilan aytadi va badani o'shani isbotini ko'rsatib beradi. Agar sizga yordam beradi, o'zi asli vali degani arab tilida do'st degani, viloyatni tushunchasi al-muhabbatu va nusra deyiladi. Ya'ni yaxshi ko'rish va yordam berish degani. Kimki bir kishini yaxshi ko'rsa, albatta unga yordam beradi va uni yaxshi ko'radi. Birinchi o'rinda o'sha narsa inson qalbida bo'ladi. Tili bilan men seni yaxshi ko'raman, men seni do'stingman degan bilan qalbida agar unga nisbatan nafrati bo'layotgan bo'lsa, buni hamma biladi uni yolg'onchi ekanligini. Bu ikki yuzlamachilik, bu soxta bir do'stlik bo'ladi. Walillahil masalul a'la, bu muomala xuddi shunday, Alloh taolo bilan ham muomala xuddi shunday bo'ladi. O'sha uchun ham qancha namoz o'quvchi kishilarni ko'ramiz, roza tutayotgan odamlar, hattoki qiyomul laylda turib namoz o'qishliklari mumkin, ko'p ibodatlar qilishi mumkin, ihsonlar qilishi mumkin. Lekin qiladigan amalida ibodatni asari tashqarida ko'rinmaydi. Ibodatni asari ko'rinmaydi. Masalan, namoz nima uchun qilingan? Inna solata tanha anil fahshai wal munkar. Namoz fahsh munkar ishlardan qaytaradi deyildi. Ba'zi bir odamlar borki, namozi o'qigan namozi uni fahsh munkar ishlardan qaytarmaydi. Demak, bu qaytarmaydi. Roza tutadi, rozasi taqvo hosil qilmaydi. Demak, bu asli uni muammo ichidan muammosi borki, qalbida o'sha ma'rifati yo'qligi uchun nima uchun qilayotganligini inson bilmaydi. Allohga bo'lgan ibodat birinchi o'rinda qalb ibodat qiladi, keyin iloji yo'q til uni aytadi va badan unga ergashadi. Hamma narsada mana shu narsani biz qoida qilib olamiz. Demak, Alloh subhanahu va taoloni tanishlik bu ma'rifatulloh deb aytdik. Allohni tanishlik bu shunaqangi tanishlikki, qalbga u iymon bo'lib singish kerak. Agarda qalbga bu ma'rifat iymon bo'lib singmaydigan bo'lsa, bu ma'rifatni foydasi yo'q uni. Iymon bo'lib singmaydigan bo'lsa. Mana shu narsa muhim. O'sha uchun inson nima qilish kerak? Birinchi o'rinda to'xtab o'ziga o'zi bir o'ylab, tadabbur, tafakkur qilishlik kerak. Allohning oyatini agar bizni katta bir yaxshilikdan ko'p uzoqligimizdan biri Alloh taolo hammamizni yaqinlashtirsin, arab tilidan uzoqligimiz. Allohning kalomidan uzoqligimiz, Allohning kalomi o'qilingan paytda uni tushunmasligimiz. Endi ko'pchilik odamlar tushunadi alhamdulillah buni. Bu Allohning kalomini agar tadabbur va tafakkur qilinsa, Qur'on boshdan oxirigacha Alloh haqida gapirganga o'xshaydi. Bizni Robbimiz kim? Bizni Robbimiz qanaqangi zot? Biz eng muhim narsa qalb ibodat qilishlik uchun Alloh subhanahu va taologa Allohni ism sifatlari bilan ibodat qilamiz deb aytdik. Allohni ism sifatlari bilan ikki xil bo'ladi dedik. Birinchisi duaul mas'ala deyiladi, bu Allohdan so'rab, Allohni ism sifatlarini qo'shib o'rtaga ismlari bilan Allohdan so'rash. Masalan, Alloh taolo g'oni ismi bo'lsa, g'oni ismi bilan boylik so'rash. Alloh taoloni vahhab ismi bilan hiba so'rash masalan. Alloh taoloni g'afurur rahim ismlarini qo'shib mag'firat qilishligini so'rash. Bu ismini buni arab tilida duaul mas'ala deyiladi. Ikkinchisi va asosiysi o'zi duaul ibada, ibodat qilishlik. Biz asosan shuni atrofida aylanamiz. Alloh subhanahu va taologa Allohni ismlari bilan qanday qilib ibodat qilamiz? Ana shuni o'rganishligimiz kerak. Qanday qilib turib kishi
Allohning ismi bilan Allohga ibodat qiladigan bo'ladi. Bu uchun insonning qalbi avval o'sha narsaga taslim bo'lish kerak. Agar qalb taslim bo'lmasa foydasi yo'q uni. Til bilan ertalab turib, masalan, ba'zi bir tasavvuf ahlida bo'layotgan narsalarni ko'rasizki, tarbiyalarda 10 ming martalab masalan Alloh deb ayt deydi. 10 ming marta Alloh, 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 Alloh deb 10 ming marta aytish kerak. Yoki falon ming marta bunday deb ayt deydi. Bu aytishlikdan nima uchun aytadi endi ularni nima qilsa? Shu Alloh qalbga o'rnashib qolsin deb aytadi ular. Lekin bu bilan Alloh o'rnashmaydi qalbga. Alloh Alloh deyvergan bilan Alloh o'rnashmaydi. Toki insonning qalbi o'zi o'sha narsani tan olish kerak. Xuddiki Fir'avn de sehrgarlariga o'xshab. Fir'avn de sehrgarlari Musa alayhisalom bilan tortishishlik uchun maydonga kelgan paytda ular Fir'avnni butun izzat egasi deb e'tiqod qilishardi. Shuning uchun ham ular arqonlarini tashlashgan paytda qalu bi izzati fir'auna inna lanahnul g'olibun deb tashlashgan. Fir'avnning izzatiga qasamki biz albatta g'olib bo'lamiz degan. Ya'ni shunchalik o'zlarini ishlaridan Fir'avnni izzatiga, Fir'avnni rububiyatiga ularni e'tiqodida ular tamoman qoyil qolgan odamlar bo'lgan. Va rivoyatlarda kelishi 60 ming sehrgar bo'lgan degan. 60 mingta. Ya'ni har xil rivoyatlar kelgan 60 ming sehrgar degan gaplar bor. O'shalar Musa alayhisalomni qilgan ishini ko'rgan paytda qalbi taslim bo'ldi birdan. Shu paytda sajdaga yiqildidan keyin fa ulqiya saharatu sajidina qalu amanna bi robbil alamin. Sajda qilib yiqilib turib, keyin aytdi biz olamlar Robbisiga iymon keltirdik. Hali tili bilan aytishdan oldin sajda qilib yiqildi. Nega bunchalik tez amalga o'tib ketdi? Hatto shunchalik o'tishdiki, Fir'avn ularni qo'l oyoqlarini kesib, xurmo daraxt kundalarini ustida osaman sizlarni hammalaringni deganda ham Fir'avnga qarab faqdi ma antaqod, qo'lingdan kelganini degan. Bir lahzani o'zida bo'layotgan nima bunchalik odamni o'zgartirib qo'ydi? Mana shu ularning qalbida Musa alayhisalomda haq ekanligini ko'rdi ular tamoman. Inson qalbi ana shunday o'zgaradi. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p duo qilardilarki, Allohumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ey Allohim, qalblarni o'zgartiruvchi zot, meni qalbimni diningda sobit qilgin deb. Allohdan ko'p so'rashimiz kerak. Insonni boshqarib turayotgan narsa insonning qalbi bo'ladi. Alloh asrasin, agar qalblar bir-biriga teskari bo'lib qolsa, hozir voqeada ko'rib turibmiz, musulmon kishilar musulmon kishini o'ldiryapti. Nega? Qalb bir-biriga teskari bo'lib qolganligi uchun Alloh asrasin. Mana shu qalbda hamma narsa insonni bu qalbni boshqarayotgan narsa ma'rifat bo'ladi. Insonda o'sha bu ma'rifat xuddi hozirgi tilda aytganday mana programmaga o'xshaydi. Programma kirgizib qo'yilgandan keyin o'sha programma bo'yicha yuradi. O'sha programma bo'yicha ishlaydi. Insondagi o'sha programmasi ana shu qalbidagi uni ma'rifati. Bu insonda ma'rifat, iymon, aqida darajasiga chiqqandan keyin inson bu yo'lda hech narsadan qaytmaydi. Pulini ham sarflaydi, jonini ham sarflaydi. Uchun inson avval o'zini nima qilayotganligini bilishlik kerak. O'sha uchun ham Buxoriy rahimahulloh o'zining sahihida babul ilmi qabla al-qawli va al-amal. Qaul gapirishdan oldin va amal qilishdan oldin ilm o'rganish bobi deb aytgan. Ya'ni avval gapirishdan oldin va amal qilishdan oldin bilish kerak odam. Alloh taolo Qur'onda aytdiki, fa'lam annahu la ilaha illalloh. Allohdan boshqa iloh yo'q ekanligini bilgin degan. Bilgin, bilish bu qalbda bo'layotgan ma'rifat. Inson bilimsiz ibodat qila olmaydi. Ibodat qilsa ham, masalan 1000 rakat namoz o'qisa ham bitta ishi bilan buzib ketaveradi hammasini. Qilgan amallarini buzib ketadi, nima uchun? O'sha ma'rifatsiz bo'lganligi uchun. Mana bu narsa bizga muhim. Keyin bizga bugun aytmoqchi bo'lgan narsamiz shuydiki, Alloh subhanahu va taoloni biz ism sifatlari orqali Malik va Malik va Malik ismlarini o'tayotdik. Alloh taolo Qur'onda tamoman o'zidan boshqada mulk yo'q ekanligini tushuntirdi odamlarga har xil yo'llar bilan. Ular na bir rizqqa ega bo'ladi odamlar. Na bir foyda bera oladi, na bir zarar bera oladi, na bir rusht, na bir hidoyat Allohdan boshqa hech kim hech narsa qila olmaydi. Allohdan boshqa na inson bo'lsin, na farishta bo'lsin, na payg'ambar bo'lsin, Allohdan boshqa hech kim Allohning iznisiz hech narsa bera olmaydi, hech narsaga ega bo'la olmaydi. Hattoki xurmoni danagini ustidagi po'stlog'icha ham odamga hech narsa qila olmaydi. Mana shu narsaga avval iymon keltirish kerak odam.
Malik faqat Allohni o'zi. Xuddiki Xoliq faqat Alloh bo'lganidek, Rob Allohni o'zi bo'lganidek, Malikul Mulk, mulk degasi Alloh taoloning o'zi. Alloh taolo mulkni tamoman o'zidan boshqadan nafi qildi, ya'ni uni yo'q dedi, o'zidan boshqa mulk faqat Allohniki. Va ba'zi bir o'rinlarda isbotladiki, odamlardan ham moliklar borligini, masalan Qur'onda va kana min varoihim malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba malik deb aytgan. Ya'ni ba'zi joylarda podshoh bor, podshoh deb bir hikoyalarda orasida insonlarda molik borligini aytib o'tib ketgan. Buni qanday tushunishimiz kerak? Odamlarda ichida podshohlar bor, hozir ham biz ko'ryapmiz dunyoda podshohlar bor ekanligini. Buni Qur'onning uslubi shunaqaki, bir joyda bir narsani isbotlasa va bir joyda uni nafi qilib turib yo'q bu deydigan bo'lsa, buni shunday tushunishimiz kerakki, bir jihatdan isbotlagan, bir jihatdan nafi qilgan. Ya'ni uni nafi qildi degani yo'q degani, haqiqiy ma'noda podshoh yo'q. Haqiqiy ma'noda o'sha podshohlarning o'zi boshqa insonlardan ko'ra Allohga va ko'proq muhtoj. Inson o'zi turgan turmushi faqirlik dedik. Inson faqirlikdan iborat. Turgan turmushi muhtojlik va bu faqirlikni ustiga muhtojlik ehtiyoj qo'shiladi. Insonda boshqa hayvonlardan ko'ra ehtiyoji juda ham katta. Masalan, qo'y va sigirlarga qog'oz bilan qalam kerak emas. To'g'ri, ular faqir, to'g'rimi? Masalan, hayvonlar, tilsiz hayvonlar faqir ular ham. Insonlarga o'xshagan faqir, lekin ularning ehtiyoji insonchalik emas. Insonga qog'oz qalam kerak, ularga qog'oz qalam kerak emas. Kompyuter kerak emas, telefon kerak emas hech qaysiga, masalan. To'g'rimi? Qavmi qarindosh ham kerak emas ularga. Uylanish ham kerak emas. Masalan, insonga bu narsalar hammasi kerak, farzand kerak, qavmi qarindoshlar kerak, mehr oqibat degan narsaga muhtoj inson qanchalik? Do'stga muhtoj, hayvonlar do'stga muhtojmi? Yo'q, yashavera hech zerikadi hayvon bir o'zi bir joyda yashasa deb. Masalan, unaqa deb o'ylama, insonlar u hayvonlardagi ehtiyoji insonning ehtiyojichaligi emas. Insonda ehtiyoj juda ham katta insonda. Insonda ham faqirlik, faqirlik degani bu yetishmaslik degani. Tarjima qilsak agar, o'zi faqir kalimasi arab tilida bir ochiqlik ma'nosini beradi. Bir ikkita narsaning orasini ochilib yorilsa o'sha faqir degani. Ya'ni faqirlik degani insonda yetishmovchilik degani. Yetishmovchi nima yetishmaydi bizga? Bizga hech hamma narsa yetishmaydi. Hamma narsa kerak. Ilm kerakmi? Hidoyat kerakmi? Rushd kerakmi? Boylik kerakmi? Ha? Hamma narsa Allohning rahmatiga muhtojmizmi yo'qmi? Hamma narsa kerak bizga. Lekin ehtiyoj, ehtiyoj bu insonning ehtiyoji faqirligiga qo'shilgan yana. Insonning ehtiyoji faqirligi bilan birga qo'shilib, boshqa mahluqotlardan, hatto farishtalardan ko'ra insonning ehtiyoji katta. Chunki farishtalarga kiyim kerak emas, ovqat kerak emas, suv ichish kerak emas, nikohlanishlik uchun uylanish kerak emas. Bularda hammasiga biz muhtojmiz. Inson ya'ni 100% muhtoj va faqir hamma tomondan. O'sha muhtojni Alloh taolo bir joylarda podshoh deb aytayapti. Bu o'zi aslini olganda podshoh deyishlik kulguli narsa, shunday bo'lgandan keyin. Xuddiki bir hech narsani bilmayotgan odamni katta alloma keldi, alloma keldi deganiga o'xshaydi-da bu olganda. O'zi hech narsani bilmasa, tamom johil bo'lsa-da, uni odamlar hamma alloma, olim va alloma deb atasa, bu kulgulik bo'ladi-ku. Insonniki ham xuddi shunday bo'ladi, lekin bir jihatdan odamlar uni alloma, olim deganligi uchun mana olimni bu yerga chaqiringlar deb aytganga o'xshaydi bu. Masalan, chaqirgan paytda Alloh taolo masalan ahli kitoblarni Qur'onda bir qancha joylarda aytgan, ya ahlal kitob deb nido qilgan masalan. Ya'ni ahli kitob degani nima degani? Ularga kitob berilgan, ular Tavrot va Injil sohibi degani, ahli kitoblar degani. Ya'ni kitobi bor odamlar degani. Ya'ni bir jihatdan kitob sohibi ular. Va boshqa joylarda masalan ularni isbotlab innal ladina kafaru min ahlil kitobi val mushrikin deb mushriklardan ajratib aytgan. Ahli kitoblar va mushriklar. Demak, bu degani ahli kitob degan bir odamlar bor ekan, ularni ahli kitobligini Alloh taolo tan olgan ekan va ularni ahli kitoblarga uylanishligimiz va ularni so'ygan jonliqlarini yeyishligimizga ruxsat bergan ahli kitobligi uchun. Demak, ahli kitob degan bir odamlarni Alloh taolo tan olgan. Lekin boshqa joyda Alloh taolo aytayaptiki, ya ahlil kitob lastum ala shay. Ey ahli kitoblar, sizlar hech narsa emassizlar degan. Ya'ni buni qanday tushunamiz? Bir joyda ahli kitoblar deyapti-da, ham yana shu oyatni o'zida ham aytayapti, ya ahlal kitob lastum ala shay, sizlar hech narsa emassizlar degan. Hatta tuqimut tavrota val injil,
hatto Tavrot bilan Injilga to'liq amal qilmaguncha hech narsa emassizlar degan. Demak, Alloh taolo buni isbot qilgan paytda bir jihatdan isbot qildi, nafi qilgan paytda bir jihatdan nafi qildi. Xuddiki, masalan, bir odamga siz aytasizki, buni kallasi yo'q buni deysiz. Kallasi yo'q buni degan nima degan? Bor-ku kallasi. Boshqalardikidan ko'ra kattaroq kalla bo'lishi mumkin unda. Lekin kalla yo'q degani nima degani? Bu o'sha kalladan kelib chiqayotgan kallasi bor odamni seni qilmaganligi uchun. Yoki buni umuman qalbi yo'q odamni deyiladi. Bu odamni umuman ko'zi yo'q buni deydi. Birday chalishib yuradigan odamni ko'zi yo'q deyiladi masalan. Nima uchun? Chunki ko'zni muqtazosidan kelib chiqib ish qilmaganligi uchun. Podshohlar ham xuddi shunday. Alloh taolo qayerda insonni Malik emas deb aytgan bo'lsa, uni haqiqatini aytgan bo'ladi. Haqiqatda Malik emas. Ya ayyuhannas antumul fuqara'u ilalloh. Sizlar Allohga muhtojlik, 100%ga 100% muhtojligi. Vallohu huval ganiyul hamid. Alloh taolo u boy bo'lgan, behojat bo'lgan zot, balki odamlarni hojati unga tushadigan zot. Va ularni Malik deganda bu jihatdan aytganki, odamlar uni Malik deganligi va shu dunyoda mulk egasi bo'lganligi uchun. Biz mulk egasini nima dedik? Malik dedik. Va buyruq beruvchi zotni nima dedik? Malik dedik. Demak, Malik buyruq berar ekan. Bu insonda bo'lmaydi bunaqangi. Inson buyruq bera olmaydi, ya'ni buyruq bersa ham, u ham boy aytganimizdek bir majoziy ma'noda o'zini xulosidagi odamlarga Alloh taolo bo'y so'ndirib qo'yganligi uchun bo'ladi. Insonning podshohligi Alloh unga bo'y so'ndirib qo'yganligidan bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda aytganki, Davud alayhisalom haqida va shadadna lahu mulkahu. Biz uni mulkini unga mustahkamlab berdik. Kim berdi uni mulkini? Davudga mulkni kim berdi? Alloh berdi. Alloh taolo ba'zi bir odamlarni malik qilib qo'yadi, ba'zi bir odamlarni o'sha malikka xor qilib qo'yadi, oyoq osti qilib. Bu Allohning ishi. Buni biz tajribada hozir ham ko'ryapmiz va agar hozir ko'rishlikka ko'zimiz bo'lmayotgan bo'lsa, tarixni o'qiylik, tarixdan ko'ramiz. Tarixda qancha podshohlar o'tgan, butun dunyoni olgan podshohlar nima bo'ldi? Masalan, 4 ta podshoh butun dunyoni olgan. Ilgarilari mana bu Amerikada yoki shimolda buyog'i Yevropa taraflarda hayot bo'lmagan. Hayot asosan shu yerda markaziy nimasida buyog'i sharqdan buyog'i to' g'arbga mag'ribgacha bo'lgan o'rtaliqda hayot bo'lgan. Mana shu yerni mashriqidan mag'ribigacha egallagan 4 ta podshoh o'tgan. Ikkitasi musulmon, ikkitasi kofir. Musulmonlari Zulqarnayn bilan Sulaymon alayhisalom. Sulaymon alayhisalom payg'ambar bo'lgan va Alloh taolo u kishiga umuman u kishidan oldin ham, u kishidan keyin ham berilmagan mulkni bergan. Shamollarni bo'ysundirib bergan, jinlar bo'ysundirilgan u kishiga, hayvonlar, hatto chumolilarning tillarini bilganlar, masalan Qur'onda keladi. Chumoli bilan gaplashib, chumolining gapini tushunganliklari. Ya'ni shunchalik darajada katta mulk bergan Alloh taolo u kishiga. Jinlar bo'ysungandan keyin dengizning tagidagi konlarni, boyliklarini, gavharlarini u kishiga terib olib chiqib bergan jinlar. Bu kishi ham o'tdi endi Sulaymon alayhisalom Allohni podshoh qilishligi bilan podshoh bo'ldi. Va Zulqarnayn ham xuddi shunday Alloh taolo u kishiga mulkni bergan, podshoh bo'lgan u kishi yerni mashriqidan mag'ribigacha egallagan. Allohga itoat qilgan odamlarni hurmat qilgan, Allohga kofir bo'lgan odamlarni qattiq azoblagan kishi. Va kofir podshohlardan Buxtunassor degan, bu Bani Isroilni azob bergan odam, Yahyo ibn Zakariyani so'ygandan keyin Yahyo ibn Zakariyani Bani Isroilda bir podshoh bo'lgan, o'zini xotinini qiziga uylanmoqchi bo'lgan. Keyin Yahyo alayhisalom bo'lmaydi bu. Yahyo ibn Zakariya bu harom bo'ladi bu deganda, keyin haligi qizni onasi g'azablanib turib shu Yahyoni o'ldirishlik payiga tushgan va podshohga fitna qilib haligi qizini bezab podshohni oldiga olib kirib podshoh hojatini unga tegishaman degan paytda shu Yahyoni o'ldirsang men rozi bo'laman degan va o'ldirtirgan. Haqiqatan ham u kishini nimaga tovoqqa kallalarini muborak boshlarini olib kelishgan. Qon oqib ketavergandan keyin oborib ko'msa turpoqda ustiga qon chiqib qolgan. Yana ustiga turpoq tashsa yana qon chiqib qolgan. Yana turpoq tashlagan, yana qon chiqib qolgan, to'xtamagan bu narsa. Alloh taolo mana shu tomosha qilib turgan xalqdan o'ch olgan o'sha payt. Va o'sha podshohni o'zidan ham va tomosha qilib turgan xalqidan ham o'ch olib turib, o'sha Buxtunassorga Alloh taolo mulk bergan, u kelib o'sha Bani Isroilni tamoman qirgan hammasini. Juda ham qahshatqich bir nimalar bergan. O'sha odamlarni aytamanki, o'sha Buxtunassor degan zolim podshoh bo'lgan qani o'shalar. Yo'q, undan ham ko'ra yomonrog'i Firavun. Firavun ya'ni Musa alayhisalom Firavun emas bu.
İbrahim Aleyhisselam davridagi Firavun Namrud ismi Namruz deb ataladi kitoblarda Namruz yoki Namrud deb ataydi. Bu ham dunyoni olgan podshohlardan. Butun mashriqdan mag'ribgacha egallagan Namruz. Hattoki shu darajagacha bordiki, Robbim bilan urushaman men chiqsam maydonga degan Ibrohim Alayhissalomga. Askarlarni olib chiqqa, ayt Robbinga kelsin, men bilan urushaman. Alloh taolo katta-katta farishtalarni yuborib, ularni hammasini bombit qilib tashlasa, vali urib, toshbo'ron qilib tashlasa, odamlarga o'zini kuchini ko'rsatib, bu ham bo'lar edi, masalan. Allohni jundi ko'p askarlari, lekin Alloh taolo o'zini askarlarini yubordi, nima? Pashshalarni yubordi. Pashsha kelib turib, burniga kirib ketib, shu pashsha yib o'ldirgan uni burnini. Haligi burnini, peshonasini tindalab, pashsha doim uni miyasini yib turar ekan, birov gapirmoqchi bo'lsa, oldida bir oyoq kiyim turar ekan, olib peshonasiga bir ursa, haligi pashsha to'xtagandan keyin gapirsa, gapga tushun ekan keyin. Yana o'zi bilan o'zi, o'zini yog'iga o'zi qovurilgan bitta pashsha bilan, shu pashshaga kuching yetmas ekan seni, mashriq bilan mag'ribni oldim deb turib odam, mana shu insonda ahvoli o'zi, hammamiz ham shu. Hammamiz ham shu. Bitta pashshaga odam kuchi yetmaydi. Kerak bo'lsa uxlab yotgan joyda kelib quloqiga shuni kirib ketadi-da, masalan, insonni xaloq qilishi mumkin o'sha, Alloh izn bersa agar. Bundan ko'ra boshqa narsalar ko'p. Alloh taolo valillahi junudus samawati val ard degan. Osmonlar va yerni askarlari hammasi Allohniki. Shunday dunyoni egallagan Fir'avn, boshdan oxirgacha, mashriqdan mag'ribgacha egallagan Fir'avnni bitta chivin, bitta pashsha yib o'ldirdi. Xor bu bo'lgan shunchalik. Haligi Buxtinassor ham yoki Kisro butun imperiya boshlig'i Kisro Yazdajird shuni o'limi ham ajib musulmonlar borib turib fath qilgan paytda boshida toji bilan ustida to'ni bilan qochib chiqqan o'sha Marv tomonga qarab turib Mavrovnahr tarafga qarab qochgan. Qochib bitta tegirmonga kirgan, haligi tegirmonchi uni tanimagan, Kisroligini qaragan, ustidan kiyimi qimmatbaho indamay turgan, uxlagandan keyin shart o'ldirib kiyimini olib qo'ygan. Kisroni hayotini qarang, tugashini. Shunchalik ham oddiy tugaydimi endi? Yoki mana kecha misolda aytgan, hozirki mana ko'rib turgan narsamiz Qazzofiyni misolida masalan, uni milliard topgan pullari ham, o'zi ham, mulki ham hech narsa emas. Ko'chada shunday tepib-tepib bolalar xuddi kuchukni urib o'ldirgandek o'ldirishdi. Inson o'zi shu o'zi, demak, bundan biz bir narsaga kelishim, bu misollar faqat. Bundan bitta xulosa qilishimiz kerak ekanki, mulk kimniki? Mulk Allohniki. Haqiqiy mulk qiyomat kunida ko'rinadi. Shuning uchun ham Alloh taolo Qur'onda aytganki, "Al-mulku yawma idinil haqqu lir-rahman." Haqiqiy mulk o'sha kunda Allohniki bo'ladi. Ya'ni "Al-mulku yawma idinil haqqu lillah" demasdan Alloh taolo nima uchun lir-rahman deyapti? Chunki Allohning mulki rahmat bilan qo'shilgan. Biz oldin ham aytgan edikki, qachoniki mulk qachon komil bo'ladi? Rahmat bilan birga kelsa komil bo'ladi. Buni faqat Allohning mulkida tasavvur qilishlik mumkin. Alloh subhanahu va taolo qayerda agar mulkda aytsa, oldida albatta rahmatda aytadi. Nima uchun? Allohning mulki tamoman rahmat bilan bog'langan degani. Mana shunda mulk komil bo'ladi. Haqiqiy komil mulk rahmat bilan birga kelsa. Rahmat bilan birga shunchidan o'sha Ar-Rahmanu alal arshistava. Arsh deganda biz nimani tushunamiz? Ha? Mulkni tushunamiz. Mulkni kattasi bo'lib ham arsh. O'shanda Rahman sifatini aytayapti. Al-mulku yawma idinil haqqu lir-rahman va kana yawman alal kafirina asira. Bu kun kofirlarga qiyin kun bo'ladi. Alloh taolo o'zini dushmanlardan o'ch olishdan oldin o'zini rahmat ekanligini, rahimlik zot ekanligini Alloh taolo eslatib qo'yapti. Lekin shunchalik katta rahmat kofirlarga tegmaydi, bu o'zlariga o'zlari rahmat eshigini yopib qo'yganligi uchun. Xuddiki Ibrohim alayhisalom otalariga ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahman fatakuna lish-shaytoni valiya. Ey ota, sizga men qo'rqamanki Rahmon tarafidan azob kelib qolishligini. Nima uchun Rahmon tarafidan deb aytayapti? Alloh tarafidan yoki Qahhor tarafidan yoki Aziz tarafidan demasdan aynan Rahmon sifatini aytayapti. Bu Nabiyullohni shunchalik ilm sohibi ekanligiga dalolat qiladiki, Alloh taolo Rahmon sifati bor. Allohning rahmati Allohning g'azabidan g'olib bo'lgan. Lekin shunday bo'lib turib ham azoblasa, bu bilingki, bu odam o'zi azobga haqiqiy loyiq odam degani. Haliga aytiladiku, nimani karim kishini, karim kishi masalan juda ham sahiy odam bir kishiga bir narsa bermasligi
bu odamni qanaqandir yomon odamligi kelib chiqadi. Bekordan bekorga qilmagan. Masalan, ota o'zini farzandiga qanchalik mehribon, masalan, ona o'zini farzandiga qanchalik mehribon, lekin mehribon bo'lib turib u bolasini ursa, demak, u bola loyiqligi uchun urgan bo'ladi. O'sha uchun ham fuqaholar fiqh kitoblarida aytiladi, misol uchun, ota agar o'zini farzandini o'ldirib qo'ysa, qisos olinmaydi deb. Ota o'zini farzandini o'ldirib qo'ysa, qisos olinmaydi. Abu Hanifa rahimahulloh aytganlar, Shofiy rahimahulloh aytganlar, otadan o'ch olinmaydi. Nega deganda, chunki ota bolasini bekorga o'ldirmaydi. Farzandini o'ldirdimi, demak, bu yerda bir gap bor degani. O'limga haqli bo'lganligi uchun o'ldirgan bo'ladi. Chunki otaning rahmati ma'lum farzandga nisbatan. Xuddi shunday Alloh subhanahu va taolo agar Rahmon bo'lib turib azob beryaptimi, demak, bu odam o'zi azobga loyiq degani. Alloh subhanahu va taolo o'zini mulkini albatta biz nima bilan rahmat bilan birga keltiradi dedik va masalan Quddus sifati bilan keltirgan. Huvallohu allazi la ilaha illa huval malikul quddusus salamul mu'min. Al malikul quddus, ya'ni shu malik sifati bilan Quddus birga kelgan. Quddus nima degani? Quddus nima ma'noda? Quddus, ya'ni butun aybi nuqsonlardan pok degani. Shulardan biri zulm. Alloh taoloning mulki zulmdan pok. Alloh taolo qiyomat kunida ham shu dunyoda ham hech kimga bir zarracha zulm qilmaydi. Va in taku mithqala habatin min khardalin atayna biha. Agar bir xantal urug'ichalik zarracha yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin, olib kelib turib taroziga qo'yamiz. Va nadaul mawazinal qista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Qiyomat kunida biz adolat tarozilarini o'rnatamiz dedi Alloh taolo. Hech kim hech narsa zulm qilinmaydi. Bu Alloh subhanahu va taoloning mulki komil ekanligi, Alloh taoloning mulki nuqsonlardan pok ekanligi. Biz mana shunga iymon keltirishimiz kerak. Mana shu bilan Alloh taologa ibodat qilamiz. O'zi Alloh taoloning Malik ismi nihoyat darajada katta bir sifatlarni o'z ichiga oladi. Masalan, Malik bo'lgandan keyin u Alim bo'lish kerak emasmi? Podshoh bo'lgandan keyin, hamma narsaning egasi bo'lgandan keyin u ilm sohibi bo'ladimi? Qudrat sohibi bo'ladimi? Butun farishtalar, hamma narsa shuniki bo'lgandan keyin qudratli bo'ladimi? Va o'sha zot iroda sohibi, xohlaganini qiladi degani. Alloh taolo Qur'onda qayerda Alloh taoloning mulk sohibi deb keltirsa, uni davomida xohlagan narsasini qiladi deb keltirdi. Xohlagan ishini qiladi deb keltirdi. Alloh taolo ham malik, ham xohlagan ishini qiladi. Xohlagan ishini xohlagancha qiladi. Hech kim la muaqqiba li hukmihi. Alloh taoloning hukmiga hech bir to'sqinlik qiladigan qilmaysan deydigan odam yo'q. Allohning mulkida sherik yo'q. Alloh taoloning bir maslahatchisi ham yo'q. Yolg'iz o'zi va mana shu yolg'izligi bilan Allohga hamd aytiladi. Alloh taoloning yolg'izligi bilan Allohga hamd aytiladi. A Allohdan boshqaga ibodat qilayotgan odamlar bilan faqat Allohga ibodat qilayotgan odamning misolini Alloh subhanahu va taolo Qur'onda aytganki ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل اكثرهم لا يعلمون. Alloh taolo bir kishini zarbul masal qilib keltiryaptiki, bu odamni bitta qul bor. Bir qul bor, u qulni ko'p xo'jayinlari bor. U xo'jayinlari bir-biri bilan kelishmaydi. Bittasi o'tir desa, bittasi tur deydi. Bittasi bu yoqqa ketsa, bittasi bu yoqdan ketdi deydi. Haligi qulni, endi u qulni holatini tasavvur qilib ko'ring siz. Haligi sayyidlari o'zaro kelishmaydigan sayyidlar. Bir-birini yomon ko'radigan, bir-biri bilan kelishmaydigan sayyidlar u qulni o'rtada haligi koptoq qiladi bunday aytganda. Unsi yoqqa tepsa, bunsi bu yoqqa tepadi degandek. Va ikkinchi bir kishini misolini aytayaptiki, va rajulan salaman li rajul. Bir kishi bor, bitta qul bor, u faqat bitta xo'jayinni quli. Hal yastaviyani masala, ikkovi teng bo'ladimi hech? Bir kishini quli bo'lgandan keyin o'sha xo'jayinisini aytganini qilib qo'ysa bo'ldi, rohat qilib yotadi. Ammo xo'jayinisi ko'p bo'lganda bittasini aytganini qilib o'tirsa, nima sen bu yerda yotibsiz, ikkinchisi kelib tepadi. Uchinchisi aytadi, nimaga bu yerda o'tiribsan desa, to'rtinchisi mana qayerga borgin deb aytuvdim-ku senga deydi. Bu odam faqat va faqat azobda qoladimi? Bu nimani misoli? Faqatgina Allohga ibodat qilgan odam bilan Allohdan boshqalarga qalbi ketgan odamni misoli. Bu hech qachon hayoti bir to'g'rilik ustida qaror topmaydi. Alhamdulillah, Alloh taolay aytayaptiki, Allohga hamd bo'lsin,
balki ko'pchilik insonlar buni bilmaydi. Nima uchun alhamdulillah deyapti bu yerda? Ha? Hozir oyatda e'tibor bering. Bir kishini misoliki bir qul, uni ko'p sayyidlari bor va yana bitta qul bor, uni bitta sayyidi bor. Ikkovi hech qachon teng bo'lmaydi. Alhamdulillah deyapti Alloh taolo. Nima uchun alhamdulillah deyilyapti? Allohning birligi uchun alhamdulillah. Alloh taolo o'zini bittaligi bilan hamd aytiladigan zot. O'zini birligi bilan Alloh taologa hamd aytiladi. Va qulil hamdulillahi allazi lam yattakhiz walada va lam yakul lahu sharikun fil mulk va lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Va qulil hamdulillahi allazi lam yattakhiz walada. Bola o'ziga bola olmagan Allohga hamd bo'lsin deb ayting. Alloh taolo o'ziga bola olmagan va Alloh taoloning sherigi yo'q va Alloh taoloning do'sti yo'q. Qanaqa do'st? Alloh muhtoj bo'lganligidan olgan do'sti yo'q. Ana shu uchun Allohga hamd bo'lsin deyilyapti. Nima uchun? Chunki siz birdan bir Allohni rozi qilsangiz bo'ldi, siz salomatsiz degani. Agarda valillahil masalala bir podshoh masalan har qancha katta bo'lgan bilan uni vazirlari bor, uni do'stlari bor, podshoh muhtoj bo'layotgan, uni maslahatini olayotgan odamlari bor. Siz podshohni har qancha rozi qilganingiz bilan yonidagi vaziri sizga dushman bo'lib qolsa, sizni baribir yo'q qiladi. Podshohga sizni yomon ko'rsatadi. Qanday qilib turib ham podshohni, ham vazirlarni, ham ishchilarni hammasini rozi qilishingiz kerak. Hammasini rozi qilib o'tirgan paytingizda bitta erkatoy o'g'li chiqib qolsa, uni rozi qilib bo'lmaydi keyin. Alloh taolo mana shu bilan maqtaniladiki, Alloh taoloning bolasi yo'q, Alloh taoloning sherigi yo'q, Alloh taoloning muhtojlikdan paydo bo'lgan do'sti yo'q. Allohning do'stlari bor, mu'minlar Alloh taoloning do'sti, payg'ambarlar Allohning do'sti, Jibril, Mikoil Allohning do'sti, bular farishtalar Alloh taoloning do'sti, lekin bu do'stlarni Alloh o'zini fazli bilan meni do'stim mana shular menga itoat qilganligi uchun deb olgan, muhtojligi uchun emas bu. Agar Alloh xohlasa, butun yer yuzidagi hamma narsani yo'qotib yuboradi va o'rniga boshqalarni olib keladi. In yasha yuzhibukum ayyuhan nas va yati bi axorin. Agar Alloh xohlasa, butun hammani yo'qotib o'rniga boshqalarni olib keladi. Alloh taolo mulk egasi, Alloh taolo butun boshqaruvchi zot. Biz mana shu bilan qalbimiz agar taskin topsa, mana shu ma'nolarga agar biz iymon keltirsak, shu ma'nolarga qalbimiz tamom taslim bo'lsa, bizni hayotimiz hammasi o'z joyiga keladi. Alloh taolo bizga foydali ilm bersin, o'rgangan ilmlarimizga Alloh taolo amal qilishlikka tavfiq bersin. Inshaalloh bu suhbatimizning hali davomi bor. Bunda ozroq ko'proq nafas olamiz degan edik, chunki bu ma'no bizga singish kerak. Bu bizni eng o'rganishligimiz muhim bo'lgan tavhidning eshigidan bir eshik bu narsa. Shirkni yopadigan va tavhidni ochib qo'yadigan bir eshik. Alloh taolo hammamizga foydali ilm bersin. Subhanakallohumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka.